Sizlarga aytgan videoga chiqarmaydigan blog boshlariga Sharsharaga keldik. Mana suvlar toshyapti va Videokontent. Bizlar mana yetib keldik, yetib ketyapmiz, hali kelganmiz. Xo'novi jayni orqasida katta Sharsharani suvlar oqyapti, hozir ko'rinyapti. Anavi katta ko'prikdan ham o'tdik, qizlar. Qaranglar, u anavi yerdan u tepagacha chiqdik, qizlar, ko'ryapsizlarmi? Shu tog'larni kesib o'tdik. Xullas, ishonsanglar, qizlar, tushib ketdik, tushib ketdik deb chiquvdik, keyin bag'dan tushib Sharsharani oldiga tushib qoldik. Endi mana u tepadan chiqib ketyapmiz. И biza Neva mashinasiga chiqamiz. Endi shunaqa tepali joylarga shunaqa mashina yarashgan. Qaranglar, gulzorni hamma yoq sarg'ayapti. Agar sizlarga yoqgan bo'lsa, layk, подписка bo'lib qo'yasizlar, qizlar. Bundan zo'rlari hali oldinda. Mani obuna bo'lsanglar, man qancha video chiqarsam, hammasi o'zinglarga ketadi, qizlarjonlar. Manga ishoninglar.